Prezident maktabi. Ushbu dargoh bitiruvchilari oxirgi o'quv yilida dunyoning eng nufuzli universitetlaridan 28 million AQSh dollari miqdoridagi grantlarni qo'lga kiritdi. Va hech ikkilanmasdan aytish mumkinki, yurtimizdagi har bir ota-ona farzandi mana shunday maskanda ta'lim olishini istaydi. O'sha yuksak istaklar endi real voqelik. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan prezident maktablarida shakllangan zamonaviy muhit xalqqa yanada yaqinlashdi. İlg'or metodika har bir hududga, hatto o'sha olis hududlardagi ixtisoslashgan maktablarga ham kirib bordi. 5-sentyabr kuni shaklan va mazmunan zamonaviy format aks etgan prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashgan maktablar o'z eshiklarini o'quvchilar uchun ochdi. Davlatimiz rahbarining prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmoni ushbu yo'nalishda yangi tizim yaratish uchun asos bo'ldi. Hujjatga ko'ra, joriy o'quv yilidan boshlab 168 ta ixtisoslashtirilgan maktab tashkil etildi. Bu avvalgidek qaysidir fanni 2-3 soat ko'proq o'qitish emas, balki munosib infratuzilma, zamonaviy metodika, malakali pedagoglar jamoasi jamlangan yangi muhit. Xo'sh, nimasi yangi? Yangiligi shundaki, ularda qabul jarayonidan tortib o'quvchi va muallimlar bilimini baholash tartibi mutlaqo o'zgardi. Dastlab o'quvchilar aniq fanlar yo'nalishida 5-11 sinflar, tabiiy fanlar kesimida esa 7-11 sinflarga bir oy mobaynida 2 bosqichda saralandi. So'ng yangi ixtisoslashtirilgan maktablarda dars beradigan pedagoglar uchun 3 bosqichli tanlov tashkil etildi va 32,5 ming nomzoddan 5,5 ming nafari ishga qabul qilinib, yangi metodikalar asosida qayta tayyorlandi. Bugun Nukus shahri va barcha viloyat markazlarida 2-tadan, tuman va shaharlarda esa 1-tadan maktablar ana shunday shaklan va mazmunan yangi yangilangan qiyofada o'quvchilarni qarshi oldi. Paxtachi tumanidagi ushbu ta'lim muassasasi Samarqand viloyatida foydalanishga topshirilgan 15 ta ixtisoslashtirilgan maktabdan biri. 350 o'ringa mo'ljallangan 20 ta o'quv xonasi, 250 o'rinli faollar zali, 16 ga 30 hajmdagi sport zali, 3 ta zamonaviy laboratoriya o'quvchilar ixtiyorida. Imtihonlari juda ham shaffof bo'lib o'tdi. Shart-sharoitlarni ko'rib biz juda ham xursand bo'ldik. Nasib bo'lsa o'g'limiz kelajakda olimpiadalar, tuman olimpiadalar, jahon olimpiadalarida ham o'rin olishlarini tilakdoshiman. Qariyb 2 milliard so'm mablag' evaziga kapital ta'mirdan chiqarilgan, aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan mazkur maktabda sinov imtihonlaridan muvaffaqiyatli o'tgan 348 nafar o'quvchi o'qishga qabul qilindi. Bizda matematika, fizika, ingliz tili hamda O'zbekiston tarixi fanlari chuqurlashtirib o'qitiladi. O'qituvchilarimiz asosan oliy hamda birinchi malaka toifasiga ega bo'lgan pedagog o'qituvchilar. Imtihonlar 3 ta fandan bo'ldi. Matematika, fizika va ingliz tili yo'nalishlarida. Bu fanlarni puxta egallab borganimiz uchun unchalik qiyin bo'lmadi va mana shu maktabda o'qishlik nasib qildi. Iqtisod yo'nalishini tanlab, kelajakda yurtimizga katta hissa qo'shmoqchiman. Qashqadaryo viloyatining Qarshi tumanidagi 10-son ixtisoslashtirilgan maktabda ham o'quvchilar aniq fanlar bo'yicha dunyo tan olgan metodikalar asosida ta'lim olish imkoniyatiga ega. Yangi o'quv binosini qurish va mavjudlarni rekonstruksiya qilish, xonalarni zamonaviy standartlar asosida jihozlash uchun 400 million so'm ajratildi. Keyingi bosqichda bu yerda 3 qavatli o'quv binosi, sport zali, oshxona va yotoqxona barpo etiladi. E'tiborlisi, bunday ixtisoslashgan maktablar Qashqadaryoning 12 ta hududida bugun 3986 nafar ilmga chanqoq o'g'il qizlarni qabul qildi. O'g'lim o'zi matematika, ingliz tili juda chuqur tayyorlandi. Imtihonlar ham juda shaffof, haqqoniy bo'ldi. O'g'lim eng yuqori ball bilan kirdi shu maktabga. Prezidentimizga rahmat. Farzandlarimizni sifatli ta'lim olishi uchun shunday sharoitlar yaratib berdilar. Endi shu ishonchni oqlash uchun farzandim yana ham ishtiyoq bilan o'qiydi. Testdan muvaffaqiyatli o'tdim. Mana bugun o'qishni boshladik. Juda ham xursandman, faxrlanib ketmoqdaman. Bizda galdagi lokatsiya Jizzax viloyatining Baxmal tumani. Mazkur hududda yangitdan tashkil etilgan ixtisoslashtirilgan maktabda ham bugun birinchi qo'ng'iroq chalindi. Jiddiy sinovlar asosida tanlab olingan 252 nafar o'quvchi hamda 33 nafar malakali pedagog mustaqillik darslari bilan yangi o'quv yilini boshladilar. Yangi o'quv yilidan Jizzax viloyatida 12 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlar tashkil etilmoqda. Bugun mana shu viloyatimizdagi ixtisoslashtirilgan maktablarning barchasida bilimlar
kuni katta tantana bilan nishonlandi va viloyat bo'yicha 23 ming nafardan ortiq o'quvchilar ushbu ixtisoslashtirilgan maktablarga hujjat topshirishgan bo'lsa, ularning 4 ming nafari mana shu maktablarda o'qish, ta'lim tarbiya olish vaqtiga muvaffaq bo'lishdi. Endi har bir hududda rivojlangan tarmoqlar ta'limdagi an'ana va tajribadan kelib chiqqan holda o'z ixtisoslashuvi yangicha metodikalar asosida ta'lim beradigan maktablar bo'ladi. Bu yurtimizda inson kapitali uchun kiritilayotgan va samarasi milliardlarga teng bo'lgan navbatdagi sarmoya.